Yubka брюки miz keldi, qaranglar, турецкий креп, chiroyli fasonda, ayni yoqtirganimizdek hammaga yarashadi. Bellar rezinkada, широкий rezinkada, kenggina, muzdekkina, cho'ntaklari bilan. Ranglarini kuzatamiz, qizlarjonlar, вообще chiroyli ranglarida. Qaranglar sapfirda go'zalligini, qizlarjonlar, to'kilib turadigan креп, maza qilib kiyasizlar. Qorasini go'zalligini qaranglar, qora birinchi bo'lib uchib ketadi, olinglar, shoshilamiz. Chiroyli zaytun rangini qaranglar, qizlarjonlar, shiringina zaytun, модный qahva rangi, shokolad rangi, qizlarjonlar, светлый camel. Ofisda yuradiganlar albatta bu ranglarni yaxshi ko'rishadi. Yozi bilan kiyamiz. Razmerlari 42, 44, 46, 48, 50, 52 turkda. Shoshilamiz, ulguramiz. Butik Rurash eng chiroyli kolleksiyalari.